Polvon zo'r brend ekan, zo'r. Болгарка si ham мощный ishlar ekan. Tavsiya etaman sizlarga, ustalar. Xo'sh, mana navbatdagi labolarimiz, akalar. Ertalab boshlangan, mana ramalarni qo'yib, usuliy holatga olib kelib qo'yildi. Xo'p. Ertaga endi Xudo xolasa shunga ham ramalarni tashlab, birinchi чистка qilamiz, мойка ga olib boramiz. Polni bir qator tozalikka e'tibor beramiz, akalar. Tozalab, чистка qilib, ramalarni, mana turpoqlarga to'lib qolgan ozgina. Xudo xolasa чистка larni qilib davom etamiz. Ishlarimizni ko'rib beringlar. Like, comment basinglar. Akalarim, yaqinda Xudo xolasa bitta sovg'am bor. Lekin men sizlarga bitta videomiz chiqib ketibdi. Xudo xolasa sovg'alarni ulashamiz.